Ba'zan hojilarimizda keng tarqaladigan xatoliklar bo'ladi. Siz shu xatoliklarni hozir oldini olishingiz kerak. Ya'ni kibr havodan tushishimiz kerak. Hozir sizlardan iltimosim, hozir shu yerdan chiqqandan keyin hammangiz uyingizga qo'ng'iroq qiling. Bir narsani iltimos qiling. Bolam, agar bolangiz sizni hojiga yuborgan bo'lsa, endi hozir hammasi kutib turibdi. Ko'zlari to'rt giryon bo'lib turibdi. Otam keladi, onam keladi, jigar go'sham keladi deb turibdilar. Ana o'shalarga ayting. Men Allohning baytini taof qildim. Safo Marvada sa'i qildim. Duo qabul bo'ladigan joylarda duolar qildim. Hoji bo'ldim, inshaalloh hoji bo'lyapman. Hozir umrani qildim, endi oldimda haj turibdi. Men bir narsani sizlardan iltimos qilaman, bolalarim. Men borgandan keyin meni dabdaba bilan kutib olmanglar deb aytinglar. Xo'p, 1 kilometrdan poyandoz solmasin azizlar. Bekorchi dabdaba, bekorchi isrof qilmasin. Hoji aksincha avval boshqacharoq bo'lgan bo'lsa, hojidan keyin o'zgarib kamtar bo'lib qolish kerak. Namuna bo'lish kerak. Borib u eshikni tagidan boshlab poyandoz solinadi. Gilamlar solgan, kimdir kiyimlarini solgan, qancha bid'at, qancha xurofat, riyo, yana yozuvlar yozib qo'yadi. Katta qilib hoji onam, hoji otam xush kelibsiz. Endi unga yana boshqa narsalar qo'shilyapti hozir. Har yilida bir narsa qo'shib boraveradi. Ana o'sha narsani sizlardan iltimos to'xtataylik. Sababi bizni bu qilayotgan ishimiz riyo bo'lib qoladi. Xo'ja ko'rsin bo'lib qoladi. Aksincha siz umid bilan hoji qildingizmi? Ayting bolalaringizga, bolalarim, meni bunaqa dabdaba bilan kutib olmanglar. Men kiraman eshikdan, qiladigan birinchi ishim 2 rakat namoz o'qiyman, Allohga shukr qilaman va shu bugundan boshlab men boshqa odamga aylanaman deb ayting. Hoji to'yi, hoji marosimi, hoji keldi degan tadbirlarni qilmaslik kerak aslan. Iltimos sizlardan o'shinga ketadigan xarajatni siz hozir ayting, borguningizcha. Bolam, bitta o'sha hoji keldi degan to'yini o'tkazishingga ketadigan mablag'ingni hisoblab chiqib turganda, mahallamizdan bitta 2 ta kambag'al oilani topib qo'ygin, ana o'shalarga biz borib ehson qilaylik. Ana o'shalarni ko'nglini olaylik. Ularni qalbiga mehr beraylik. Bekorchi isrof qilishni o'rniga. Agar har bir yurtimizdan borgan 15 ming hoji bittadan kambag'al oilani boshini silasak, 15 ming oilaga quvonch olib kiramiz. Agar 2 tadan oilani, shunaqa oilani boshini silasak, 30 ming oilaga quvonch olib kiramiz azizlar. Mana bu narsani qilish kerak. Biz o'shuning uchun hoji bo'lishlik maqomini berdi Alloh. Aslida hojiga o'ziga tinch bo'lgan, mablag'i yetgan, boy bo'lgan odamni gardaniga farz bo'ladi. Demak, bu yerga kelganlar hammasi shu toifadagi odamlar. Shuning uchun keldingiz. Alloh sizni shunga muvofiq ayladi. Shunday ekan, biz u yerga borib yetim yesir, beva bechora, kambag'al faqir oilalarga yordam berishni niyat qilib ketishimiz kerak. Niyat qilsak Alloh muvofiq qiladi. Ana o'shinday holatda turishimiz kerak. Bu bizni u yerda qiladigan eng katta ishimiz bo'ladi. Agar shu ishlarni aksini qilsak, eng katta qilgan xatoyimiz bo'ladi. Shuning uchun sizlardan iltimos, hozirdanoq ayting oilalaringizga. Biz shunga kelishdik. Kelishdikmi hammamiz? Ka'bada turib, Makkada turib kelishdik. Muftiy kelib buni gapirdi. Bolam, bunaqa qilmaymiz. Ana bu narsa eng o'sha hojilik maqomiga yordam beradi azizlar. Odamlar hojilardan nafratlanmasin. Aksincha yaxshi ko'rsin. Kambag'al qo'shningiz bo'lsa, u bolasini yupatib tursin. To'xtab tur bolam, bir narsa olib ber deyotgan bo'lsa, ozgina to'xtab turgin. Falonchi qo'shnimiz hojiga ketgan.
kesin ko'rasan o'sha bizga yordam beradi deb tursin-da. Shunaqa niyatda bo'lsin. Lekin aksincha bo'lsa, odamlar nafratlanib qoladi. Mana o'tgan yili ham biz hojilar bilan shunga kelishuvdik. Allohga shukr, o'tgan yili shu narsa kamaydi. Deyarli kamaydi. Bitta ikkita yana o'shnaqa bolalari quloqsizlik qilib qilmagan bo'lsa, hojilarimiz shu va'dasida turdilar. Biz ham mana shu va'dada turamiz inshaalloh. Inshaalloh bunday ishlarni qilishni o'rniga ezgulik, yaxshiliklarni qilamiz.